Qaynonamga sovg'a bergan ekanman. Ha, mashina oilaga berib qo'ygan mani nomimda. Yana shunaqasini oldingizmi? Ha, bir xil bo'lib yurasizlar, ona bola. Oyijon, kuyovingiz jo'natib yuborgan taqimchoni taqyapsizmi? Onasini masofadan ushirmikin? Voy, bo'yning uzun bir olib kelgan narsasini qara, o'zi to'rtdan ham ko'tarib kelmagan, bo'ynilarimni ham qisqashadi o'zi yo'q. Alo. Oyi? Endi qizini ovozini Antena. o'chiramiz. Ha, bu yaponlar balo ekan deb maza qilyapman. E, o'lay, yo'talib ketsa o'lasanmi? Ya, ha. Shunaqa jahlim chiqib ketdi, man ishdan bo'shatishdi, bilasiz. Nega? Nimamish, man bolalarga dars o'tmayotganmishman, maynavozchilik qilayotganmishman, masxarabozchilik qilayotganmishman. Shunaqa jonimga tegib ketdi, magazincha. Menga g'alati qaraydi, mani. Voy bele. Ha, yo'q, u qolib ketibdi-ku.